Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Barchaga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Biz Namangan Norin mashina bozoridamiz. Xudo xolasa mana 1,5 oy deganda mashina bozoriga keldik. Men 3 oy deganda keldim. Islomjon ham mana ancha bo'lgan ekan. Sabab nima bo'ldi Islomjon sizda? Menda sababi obunachilar ko'pchilik so'ragani uchun Norindan arzonlab ketdi bozor degan uchun kelib, xudo xolasa syomkada. Variantga dehqondan mashina olganmiz. Azbek ko'pchilik yozyapti, Azbek nima yo'qib ketdingiz deb. Agar shu 1,5 oy davomida nima ishlar qilib yurganimizni bilishni xohlasalaring, kommentariyaga kanal yangi kanalimiz silkasini qo'yib qo'yamiz. O'tib bemalol ko'rishlaring mumkin. Kulinariya, ovqat yo'nalishiga qiziqadiganlar bo'lsa albatta. Xudo xolasa boricha Norin mashina bozoridan turli mashinalarni sevimga qilishga harakat qilamiz. Juda ham qiziqarli bo'ladi xudo xolasa. Sog' bo'ling. Navbatdagi robotimiz, hurmatli obunachilar, 2013 yilda ishlab chiqarilgan ekan, rangi qora. Pozitsiyasi 1-da adashmasam. Yurgani qancha ekan buni? 500 535 ming yurgan. Kraskasi qayerda aka? 200 ha? 500 emas, 235 ming kraskasi. Tomdan past 50 foiz. Tomda yo'q. Puli yengil, xudo xolasa. Mana uzoqroqdan ko'rsatib qo'y holatini. Pozitsiyasi 1 235 ming 210 mana 235 ming kilometr yuribdi. Pioner avto sistemasi bor, zavoddan chiqqan mashinani ham kerak bo'lsa, magnitofon yo'q. Bunda esa bor. Mana holat. Qayerda mashinasi dedik aka buni? Qayerda mashinasi dedik? Mashina uchuniki. Uchuni. O'zingiz nomingizda? Balonlar yangi ekan aka. Aka, kaltagi qayerda bo'lgan? Oldidan orqadami? Strashni yo'q, oldida ham orqada ham bunaqa strashni yo'q deyishyapti. Metani bor. Temir mahr. Meta ozgina yorilib qolgan yer bor ekan. Detallar yangi bosilganmi o'zinikimi aka? Bilmaysizmi? O'ziniki. Demak, strashni bo'lmagan. Bo'ldi, metani bor ekan ko'rdik. Kesinlikle doğru dedikçe. Oh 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 oh. Mena motoru. Üçüncü pakeliğine gaz redüktör deyken. Prostoylik için kondisyoneri abizi yok. Narh kança eke bunu? Soral yaptı. Bozorka gibi mal? 7500 oldu soral yaptı eken. Hala bozorka gibi yok eken. Yetten paslarda nahsan alsa geliş konuladım eke. Yetti atrofda. Jini yo'l yo'qmi? Hisob chiqib qolar. Kelishlar-da, bo'ldi. Variant qana bo'ladi? Umuman naqdga kelishlar-da bo'ldi. Telefon nomer? 93lik. 059. 059. 0182. 0182. Sog' bo'ling aka. 2010-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti aka. 7200 dollar kami bor deyilyapti. 311 ming kilometr yurgan ekan mana holati. Rangi oq, to'rtta bola mashinaniki yap yangi. Kraskasi qaytada aka, 7200 deyilyapti. 25% kraskasi bor. 25% oldi orqa? Yo'q, oldi orqa bitta, qaysi kirlo? Shukrullo. Yana? Hop, shular to'rtta arka. To'rtta arka, hop. O'zini zanglagan ekan. Aha. Mana shu ikkalasi deganda, shu ikkala oldi kirilli kapot, qolganlari butun shu bo'ldi. Keyin zanglaganlariga mana bu joylarini kraska qilib qo'yilgan ekan, bo'ldi. 311 ming yurgan dedik, rul qo'yilgan, avto sistemasi boshqa qo'yilgan, polishchi xol, sasa как положено dedi, hamma joyi bo'lgan ekan. Pozitsiyasi bir ekan bu Lacetti'ni. Aka, qayerda mashinasi bu? Yurib turibdi ekan-a? Shaharniki, o'kaymiz. Namangan shahar. Mashina yurib turibdi-a? Ha, yuradi. Holati yaxshi. Motorga olgan odam rasod qilami, yo'qmi aka? Yo'q, xadovoylari ham yaxshi. Xadovoylari ham rasod yo'q deng. Bo'ldi. Minish kerak, xolos, mashina tayyor. Faqat minish kerak. Gazlarni kuyib-a? Bez o'chirib bo'lib qoldi mana, xudo xolasa gazlar ham. Mana motor. O'ta go'zal holat. Yurishi ham tiniq. Yetti ming ikki yuz deyilyapti. 6,5 bazda bitadimi ekan? Oldiga naqd
sanash gibi birisi benimce zor bula. Aki 6 yarım fasla bitirdim bu. Hesap çıkardım ahal. Yok ya hesap etmiş 6 yarımda verin telefon kılışladı. Yok değil. 68 atrafıda gelişlerdik. Yani variantları yok mu? Fakat nakt. Belki mi olmazsınız. Telefon numar? 99-395-02-44. 13 diyorsunuz ha şunda? İkinci payısı. Kaçı yurdu ki bu? Kaçı yurdu? 256 bin yürgen. İkinci payısı Kobold. Arkanı kattın hocamız? Ha? Arkasını? 255 bin yurt ha? Ha. No, 56 bin desem bo'ladi. Ozgina o'zib qopdim hali. Balonlari ko'rib turibsiz, o'rtadan basroq, alyuminiy diska balonda lekin. Kelasiga ekran kirillasi kerak. Orqami? Ha. Oldi tozami? Ha. Oldilari tozami aka? Ha, oldi butun. Kapotda yo'mi aka? Yo'q, kapotda. Mashk kirillo. Bak bu kirillo. Ha bir yerde ise ref topka ekan ozgina. Ha. Bo'ldi. Kraska qilinmagan mana shu yerda. Bu ketavermagan aka, takansa ketmagan. Shu yer atrofda qolganmiz, topkaga chiqib ketmaganmi? Kraskami? Ha. Omini ketgandan keyin men tushmaganim uchun menga to'g'ri ko'rgandim. Ha, bu tomon ham xuddi shunaqami? Atak etta udar yo'q. Bo'ldi. Chaklar joyida. Motorni ochdingizmi? Yo yo, och. Motorni ochishda emas. Umuman remont qildingizmi demoqchiman? Ha, yo'q. Asoti yo'q bog'lasi. Bo'ldi. Endi 2013-lik ABS yo'q ekan, lekin mana konditsioner bor. 3-chi pakelin gaz direktorda. Hozirda rasxod yo'q deyishyapti. Qayerda mashinasi bu? Bu. Nimani? Chortog'di. Chortog'diki. Narx qancha ekan endi? Bo'ladigan qilib aytaveramiz. 7100 so'rayapsiz. Bozor qancha qilyapti aka? Bozor 6800 qilyapti. 6800 qilinyapti. Naqdmi variantiyami? Yo'q. Nima? 5000 pul bo'lgan qolgandi bankda bo'lgan. Ah, xo'p, naqd sanalda deylik, 6800 ga yo'l qilib berasizmi ozgina? Yo'q, 6800 ga berman. Atrofida. Atrofida yana kelishlar-da. 7 kam bor ekanda, yo'q, kelishlaveradi ekan. Varianti ham bo'lak bor ekan dedingiz-da, 4-5000. Yo'q, variant. Ha, ularga chiqmadi hisob deydi. Naqdga barterchi. Barterchi Nexia ga misol deylik. Bo'ladi. Matiz Nexia Spark bo'ldi. Telefon nomer 93-lik 371 aka. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana yana davom etamiz. Kobolt so'raganlarga sal Kobolt yili yangiroqdan 2016-yilda ishlab chiqarilganini ko'rsatamiz. Rangi oq, 4 ta balon yangi, charm xo balonlarda ekan. Chiroyli fara qo'yilgan, holati yaxshi. Necha 3 maka bu? 2-chi pozitsiya. 2? Ha. Yevrosimi? Ha, 2 yevro. Rullar chiqib chiqadigandan, ha? Mhm. Abagrepsiz den, ha? Bu yoqda Yulduz opa kuylayotibdi-yu, ha? O'shdi mana. Chiroyli ko'rik, nikel, chexol degandek qisqasi. Salonda rasxod qilmasdan hamma joyini qilib qo'yishibdi. Qancha yurdi ekan endi bu? 83 ming. Pioneer avto sistemasi bor ekan-a? Yevro bu yog'i. 83 ming. Halol poka. Midan bor? Ha, 4-inch paket meni egasi. Balon charm xo dedi, mana ko'rsatib qo'y, mana yangi. Ochilmabdi orqasi. Metan bo'lsa aka ochmay ham qo'ring, emas, metan bormi? 4-inch oldini ko'rsatib qo'yaramiz. Oldi ochildimi, ammo yo'q. Tumanilar qo'yilmaymi aka ostiga? ABS bor. Pakelinlar reduktor mana. Konditsioner deganda kat polojna ham yo'g'i bor. Ekomazerlar bilan. Motor ochilgan yo'q aka? Qancha narx qilyapsiz? 9700 kam. 9700 2016. Bozor qancha qilyapti aka? 22. Hali savdo bo'lgan yo'q. 9lar atrofida kelishlardimi aka bu? 9 yaringa bormasdan bitib qolinadi. Variantchi? Variantchi. Naqd savdo, любой dokument bo'ladi. Qayerda mashinasi? Chortog'. Chortog' bo'ldi. Telefon nomer nechilik?
99 lik. 306 67 71 aka, telefon qilishadi, sog' bo'ling. Xo'p, kecha jonli efirimizda Lacetti so'raganlar ham bor. Qop-qora toychoq Lacetti'ni ko'rsataylikchi. 2010 ekan bu Lacetti. Metta nima bo'lgan? Yo'q, hech narsa bo'lmabdi. Xassas 2010 yog'ini, bu yog'ini o'zbekchilar eplani mini yurilibdi-da. Agar kraskasi toza bo'lsa, zo'r ish bo'lardi, qora ekan. Qancha yurgan aka, tushunib qo'yavering. 215 ming. Bir ekan-a bu. 215 ming yurgan. Bir de 2 qilingan. Xo'p, kraskasi qayerda aka? Voh, mazza yo'q, qanaqa pechkalar ishlab turibdi. Qaytdi mashinasi aka bu. Namangan Norin. Mana shu yerdami kraska? Oldi kirilib va orqa kirilib ikkalasi ham yengil, ha? Mana bu ham ketmagan tomonga mana shu yerdan, ha? Bo'ldi. Qolganda yuradi noy. Zapaskalari bor. Motor ochilmagan. Hozir qancha yurgan dedik? 215 ming. Motor ochilmagan ekan. Lekin bitta aybi balon ekan, aka. Yo'q emas, bor, lekin mana aybga kiradigan bo'lsa shu balon, shu almashtirib olish kerak. Motor qoldi. Bo'ldi. O'zi bo'ldi ham. Ha? Pavzasi bor o'paladi. Ha, pavza bor. Aka, uzr, ha. Kilometrlarmi? Hozir o'tib turishadi ekan. Bo'ldi, qoldimi aka? Bumi? Hozir. Aziz aka, hozir shuni tugatib qo'yaylik. Bo'ldi mana, boshladik. 7800 dedingiz aka, metanni, hamma motorlarni ham. 6800, ana bo'lmasa, bitta pauza bilan 1000 dollar qo'shib yuboribman. Mayli. Hozir motor, xadoy polis ham yo'qni ko'rdik, balonni ko'rdik. Aybi shu balon ekan dedik. Kami qancha ekan? Ha, nomerda aytib keting. 6800 kami bor deyapsiz, ha? To'g'rilarga beriladimi axir? To'g'rilarga? Iy, bozorda. 800 dollarni men tushib beraveraman. Bo'lmaydimi? Aka, odamlar 50 dollar pulga mardikor ishlayapti-yu, siz 800 dollar pul so'raysiz. To'g'ri, 6.5 mi, to'g'rimi? Ha, to'g'ridir, yo'q, tek qismida. Aka, jatim deb so'ring. Oxiri 6.5 ga beriladi. Variantlari? Yo'q, variantlari. Bo'ldi. Nomerni aytib keting. 93 lik. 404. 18. 54. Bo'ldi, aka, sog' bo'ling. Hurmatli obunachilar, ko'rib o'tamiz, navbatdagi Gentra avtomashinamiz 2018-19, bir qator ko'ramiz. Kraskasi oldi kapotida ozgina joyda kraskasi bor deyapti, qolgan joylar radniy holatda ekan. Pozitsiyasi 2, qancha yurgan aka bu? 134 ming yurgan, 4 ta baloni yangi. Metani bormi aka? Yo'q, gazollamagan. Benzinmi? O'sha oldida kraskasini ko'rsataylik, yurgan aka. O'sha uchini ko'rsataylik-da. Mana bir oldini ko'ramiz. Motorini. Benzinda, ha? O'sha aytilgandek, ABS konditsioner bor. Qaytadi aka. Shunday bo'lgan. Qolgan joyda yo'q. Yo'q. Yaxshi. Qaytdi mashinasi aka bu? Yaxshi, polis yo'qlar bo'lgan ekan, ha? Unaqa. Ko'ringlar, tashab qo'lganiga chexol bo'lgan ekan, faqat linonim yo'q, xolos. Yaxshi. Montoks. Qancha so'rayapsiz aka buni endi? 10.5 aytiladi. 10.500 dollar aytilyapti, kami bor. Aka, bir poshka ham pastda bitadi, ha, xudo xolasa. Kelishiladimi? Atrofidami? Atrofida. 3000 4000 puli borgan variantlari qanaqa bo'ladi aka? Bank qilib beramiz. Ha, bank yo'liga. Bo'tada bank qilib beramiz. Xohlovchilar uchun bank yo'llariga ekan. Bo'ldi. Kraskasi o'sha joyda, boshqa joy yo'q. Motori ochilmagan. Yo'q. Holati yaxshi, benzinda. To'g'ri holat. Muammosi dokument qilib beriladi. Telefon nomeri nechilik aka? 99 lik. 516 55 57 aka, sog' bo'ling. Mana puli yengillarda yana bitta davom etamiz. 2009-yilda ishlab chiqarilgan, jentra qilinmagan axir bu.
Yengil de ne? Yıllı 9 ekan mı? İkinci peşçe. İkinci peşçe. Kraskas kona ka? Bagajda hamasi ga shilib qo'yganmi? Shilganda mashitiga silkan. Mana mana ko'chirayotgan. Bir qarich-a? Bo'ldi. Yana boshqa joyda yo'qmi? Boshqa. Sapa joylar endi o'ziniki. Vallohi yaxshi. Sapa joylar endi vasitlar kelgan kasallik. Assalomu alaykum, tuzimsiz. Shetda bitiradi, dekmi aka? Yugurmaymiz ha yoqqa. 25 marta yana. İkinci payısı da bittik, polo çokulları var. Halatı yakışırken bunu yiyem. Bunu kança yürüttü yürgen hake? Özümüz açık diyoruz. 305 bin kilometre yürüttü. 307 bu kaptığımız? 307. Böyle hake. 305 bin de vadiye giyken vadiye de 2 bin yürüttü. Barca yok bir yok kılıp bar halletçe kursatı yapıp skoru uğramız. Motoru kanaka yiyken ki yakışı mı? Motoru zor, moyemedi, hada öyle zor. Rast oldu yok. Uşa bir karış joydan başka joyda kreske çıkmaydı ha? Hani o butun, bu boy üstüde üstü hanede oldu orta kutlu tekit tekşir var orası. Oldu. Narh kan çakı veriyoruz da kendi bunu. 7000 kelishamiz, otmalandi yo bo'lamiz. Yo'qini savdo qilib yuboramiz. Savdo qilib yuboramiz. Nasiya savdosichi. Bor, agar puli yetmasa gaplashaveramiz. Qancha puli bor bular? Endi bu 2000 3000 puli bo'lsa gaplashaveramiz. 2000 3000 puli bormi? 6 1 yil sharoitiga qarab kelishaveramiz. Men qilib bera olamiz. Yugurib o'zimiz qilamiz. Shahardagi akalarga ham shart emas, pasport berib yuborsa bo'ldi bizga. Bo'ldi. Nomerni aytib qo'yamiz aka. 90 turli. 069 8680. 86-80. Bo'ldi, sog' bo'linglar. Xo'p, hurmatli obunachilar, ko'rib o'tamiz. Navbatdagi o'g'il avtomashinasi o'zimizda obunachilardan 2019 4-pasli avtomat korobka Yevromi o'zimi aka? O'zi. O'zi. Avtomat tur. To'rttala baloni ham yap-yangi ekan. Ravon brendlarda ishlab chiqarilgan 606 nomerlarda. Namangan qayerniki aka bu? Namangan. O'zingiz nomingizda? Dokument hamma dokument. Hamma dokument bo'ladi. 95 ming yuribdi-da. Zavodda o'zingizga chiqqanmi-ki, olganmisiz ham? Olingan. Olingan, ha? Qo'lda olgan ekansiz-da. Yaxshi. Korobkalarda muammo yo'qmi aka? Yo'q, to'g'ri. Avtolar almashtirib qo'ygan. Korobkanikida? Bo'l, korobkani maslasini joyida almashtirib yurilsa, muammo yo'q, yuraveradi avtomatlar ham. Ey, kraska ham qo'ydingizmi darov? Kirilo'da yok mu? Kaçtı da orka eşiydi. Oldu orkada yok fakat okşamaya kaladı değil mi? Bu oldu bana şu orka eşiydi uzak rastık. 4 da balon yenge. Bir tane bor. Benzin. Rahmat. Benzin de 95 mi euro koyupsa zor. Rossiyaga borasa, Rossiyadan keldingizmi? Ha, Rossiyada yurganlarga yarashaveradi benzin ham. Ayya. Gaz o'rnamagan. Qancha qilib beramiz aka narxini? 10 ming. Kami bor deyilyapti. Ha. Umuman bozor savdo bo'lgan yo'q hali? Yo'q, endi chiqdi. Buni doqqa o'xshaganmi bu? Ha, yulga yo'q ekan-a, lekin kraska yo'q-a? Yo'q, yo'q. 10 ming kami bor. Bozor qancha qilyapti aka? Umuman so'raga yo'q mahalla ko'da ham? Yo'q, yo'q, mahalla ko'da. Aytganimki, so'ragan, olmoqchi bo'lganga bizda narx aniqroq bo'ladi-da. 9 larga berib yuborasizmi? Yo'q. 102 beradi. Ha, bir pochkadan 1-2 dollar o'tib beriladi. Yo'q, bu yoq 9 ham atrofida tepa-pastga ham gaplashilaveradiganda savdo qilinadi. Nasiyasi yo'q. Bor. Qancha puli bo'lsa? 5 milyon tümü kulübesi kuvvetli yeri. Ama bunu 0'dan maşinanı verip götürürün, Rusya'dan kekiniz için pulmakı veriyorlardı. Bu muydu mu? 5 milyon altı milyon pulü bozsa kança geçe? 3-4 ağa geçe. Bu oldu bana. Dehkondan cüde kemden kem boladı. Hürmetli abunatçılar. Lekin bana özümüz abunatçımızdan Dehkondan 4 milyon, 5 milyon altı milyon pulü borga 4-5 ağa geçe. Paçtı. Uya bir ağa eplerseniz 20 yıllık. 6 ağa geçe yem kellerseniz boladı. Variantı borayken. Nasıl yasa o da olsa. Telefon numarınızı etik koyun eke. 94'lik. 94'lik. 026. 026. 0202. 0202. Aka, dehqonda ham variantga bor ekan-u. Siz bermaysiz xolos variantga. Beramiz, beramiz.
Verasın mı? 2015 320 bin kilometre yürgen Cobalt rengi ok birinci pozisyon Ravon brendleri de 090 numarıdayken Namangan. Aka aldın aç var ince. Radnoy mu aka bu? Kirilo da bu mu? Yaxşı. Motor açkansa? Açılmagan. Ginizdagi. Ginizda qilingan. Shuni o'zi? Metal rex top kiygan. Kraska emas. Pulti bor. Oyna ko'tarishi mana ko'rib turibmiz. Hozirgi kunda mana muammo bo'lib turibdi magnetofonlar, bu yoqda esa Cobalt'da audio sistema monitorlaygan dahshatidan. Zor. Monitorda qo'yib olib, sekin yo'lda ketilaveradi. Yumshoqqina mashinada. Flash chalaychi va. Temir aka. Loj bo'lsa orqani ochib ko'rsatib yuboraylik. Balonlar yangi. Ravon qilganmiz buni aka. Chevrolet ravon qilingan. Voy, ochilindi. Dehqon siz aka. Ha, o'zim nom. Bo'ldi, xo'p, ko'ramiz. Umuman boshqa joyda kraska yo'q. Soqqasi qancha buni aka? 2015 birinchi pozitsiya 8000 kami bor. Zadni vita oldi orqa kameralar bilan, ha? Mahalla ko'z savdo qildimmi yo'qmi aka? Yo'q, endi. Bedad. Hozirda. Yo'q. To'g'rilay kelishlardimi aka bu? Kelishadi. Endi obunachilar tomon bu, ko'pchilik tomon bo'laman endi. Sotganingiz hisobi 7 ga beriladimi har? Yo'q. To'g'ri desam qancha deb o'yladingiz? 7.5 dan baland qiladi. Ularga ham kelishilmaydi. Yo, mayli, bozorni kesib qo'ymaylik, aka, 7.5 atrofida yo'q, yo'q, savdo qilinaveradi. Kelishamiz. Bozor. Ha, lavs qilsa chiroyli, kelishib beraman. Variantchi. Nasiya savdo olsalik, 1, 2 oy, 3 oygacha. Barterchi. Barter qilaman. Qana mashinaga niyat olmoqchisiz-a, bari boshqa? Ha? Qana mashinaga barter qilasiz? Gentra, Spark, Sparkmi, Nexus 3mi? Kelishilaveradi. Kelishilaveradi. Shu mashinadan qutulsam bo'ldi, demadingiz? Yo'q. Yo, maqsad nima aka endi? Qiziq. Cobalt mana yumshoq mashina. Bir de iki kımakçımsınız ya. Şunaqaraq ha. Öz iş kımakçısı. Gap yok. Telefon nömer? 88'lik. 230. 0090. 0090 ha. Sağ olayın. Xo'p, hurmatli obunachilar, ko'rib o'tamiz. Mana bitta Nexus 3 va Cobalt va bu yoqda yana bitta Cobalt. Mana shu kelyap turgan akamizdan bir qator hammasini, uchalasini ham sizlarga ko'rsatib o'taman. Yili necha ekan Nexus 3-da? 20. Balonlari o'rtasidan past ekan, lekin diskasi chiroyli. Qancha yurgan bu? 57000. 57000. Toza? Top-toza. Kraska yo'q. Pozitsiya nechchi? Tur, avtomatmi? Yaxshi, kraska top-toza. Qayerda mashinasi? Putlari bor. Chortoqda mashinasi. Magnetofonni o'chirib oldik. Mana holati avtomat. Mashina yurib turibdi ekan, pechkalar issiqqina mana. Holati yaxshi, oldi orqa kamerasi bor. Deflektor qo'yilibdi. Yaxshi, 57000 mana yurgani. Metani bormi aka? Metani? Benzinmi? Ha, bo'ldi. Benzin bo'lsa oldi orqani ko'rsatishimiz ham shart emas. Ko'rsatmadim. Narx qancha buni aka? 10500 dollar kami bor. Bir pochkalar pastda kelishilmaydimi aka bu? 10500 dan o'tib beriladi. Yo'q, savdo qilinaveradi. Variantchi? Yo'q, variantchi. Naqdga. Bu Cobalt'lar nechinchi yil aka? Cobalt 20 mi? 20 ha? Musi? 17000 yurgan top toza. 20 17000 yurgan top toza. Pozitsiyasi 2. 2. Nergis 20 u ham. U ham 20 ha? Ha, 29000 yurgan u ham top toza avtomat. Bu avtomati. Hozir mana ikkalasini ham bildik, ma'lumotlarni uni ham buni ham endi menga yoqqani mana shisi bo'ldi. 29000 km yurgan avtomat. Zor. Mashinada yangi olingandan chexol qadalgan ekan, chexoldan keyin o'zining chexolini olib tashab, unaqa radnoy holatdagisini qo'yib qo'yishdi mana. Yaxshi, bu ham narxi qancha ekan endi? Bu mexanika ekan, ikkinchi pozitsiya. Narxi qancha ekan aka buni? Ikkalasi ham.
bulusun 11200 deyipti mekanik esine. Hı hı. Hop, ozmoz kemi bu. Hop. Kilişemiz. Hop. Nereye avtomatta 11.5 deyipti. Onu yem, ozmoz kemi bu. 11.5 minken var, 10.5 minken var deyipti şunda. Kilişlerdi. Varyantı çi? Varyantı 25.000 olsa kilişemiz alakta geçirse. Kança geçirir? 20. Hakkı, bu ne yani? Burada Rabbi uyuttu mu? Bulursa olursa 2 metre topladı. Aga? Kança geçeme. Dilim yani turmin pulu var. Halası neksi 3, halası bu kubultu, halası bu kubultu alı uğradı mı? Ha, olur. Kança geçe, 6 ay 1 yıl. Olursun, kilişemiz. Kilişil uğradı ha? İmkanı yapılır. Bu oldu. Kaçın numarada esas? 93'lik. 93'lik. 962. 962. 88, 86. 88, 86 aga? Bu oldu. Sağ olun aga. Hop.